Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar BKK TV'ni tomosha qilmoqdasiz va Kamina Behzodbek Rahmonov har doimgidek sizlar bilan birga. Azizlar, biz o'z video bloklarimizni ishlamaganimizga ham juda ham ko'p muddatlar bo'lib ketgan edi va shu yuzasidan ham bugun video bloklarimizni siz bilan birgalikda va o'zim bilan birgalikda video oxirigacha tomosha qilasiz degan umiddamiz azizlar. Bugungi video blogimizda Shojaxon Ergashev haqida juda ham qaynoq va hozirgi ayni daqiqalarda va aynan aniq va tiniq ma'lumotlarga asoslangan ma'lumotlar bilan boshlaymiz. Azizlar, Shojaxon Ergashev, ya'ni millatimiz faxri, boksning o'zida bir yorqin ijod faoliyatini olib borayotgan bokschimiz, sportchimiz va O'zbekistonning bayrog'ini yanada ko'tarayotgan, yanada yuksaklarga olib chiqayotgan Shojaxon Ergashev o'z rasmiy Instagram sahifasida izoh qoldirdi. Albatta, bu izohlarni ko'rib turganingizdek, bu izohlarda yozib qoldirgan fikrlarga ham to'laqonli qo'shilib qolamiz. Albatta, hali kelgusida qiladigan ishlari va bajaradigan amallari juda ham ko'pligini eslatib turganligidan va bu ishlar yuzasidan hech qachon charchamasligiga omad yor bo'lishiga biz ham tilakdoshmiz. Chunki O'zbekistonning faxrini, millatimiz faxrini kelajaklarga, nafaqat kelajak avlodga, balki butun bir millatga tarqatayotgani har bittamizning faxrimizni, havasimizni keltiradi azizlar. Va bizda video dasturlarga ahamiyatimizni, e'tiborimizni qaratib qolgan holda birinchi video dasturimizni sizlarga havola etamiz azizlar. To'g'risi, bu videoga fikrimni bildirmasdan o'tdim, chunki Shojaxon haqida batafsil ma'lumotlarga juda ham ko'p vaqt olinib qolgan yuzasidan ham. Albatta, shunday yoshlar, shunday mehri, dili, yuragi zavq, shavqqa, mehrga to'la va shunday otalariga bag'ishlangan qo'shiqlar bilan otalarning haqiqiy mehrlari, otalariga bo'lgan haqiqiy o'zining muhabbatini isbotlovchi o'g'illarimiz, farzandlarimiz, tengdoshlarimiz ko'payib qolishini albatta tilab qolgan bo'lar edik va shu asnosida ham aynan bu bolani ko'rib turgan videoingizga like tugmasini bosishni unutmaysizlar degan umiddamiz azizlar. Albatta, ilohim umrini ziyoda qilsin, Allohim. Va bizda keyingi video blok, bu video blokimizda gaylar mavzusi, albatta bu videoni ko'rasiz va o'zingizga kerakli bo'lgan xulosalarni ham olib qolasiz. Shu o'rinda bitta yangilik. 1-iyul sanasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarori bilan barchamizga tanish bo'lgan, ya'ni yangi qonun ishlab chiqilgan edi. Ya'ni gay xodimlari, yo'l patrul xizmati xodimlari kamera bilan yurishlari va kamera bilan haydovchidan muloqotda bo'lishlari shart va lozimligini aytib o'tgandi va shu qatorda qonunda ham belgilangan ki, agarda yo'l patruli xizmatining xodimining kamerasi bo'lmasa, haydovchi unga to'xtamasligi va hech qachon unga kerakli bir tushuntirish ishlarini olib borish shart emasligi belgilangandi. Afsuski, bu muddat yana ham uzaytirilibdi. Marhamat qilib videoni tomosha qilamiz endi. Inspektor, ko'rsatib bering, tushgan joyimni. Qayerga tushganman? Notariy yozyapsiz. Ko'rsatib bering. Mana inspektor xodimi. Qani men qayerga tushdim?
Qanaqa ko'rsatganingiz? Dokazat qilib berishingiz kerakmi? Men keyin hujjatlarimni hal qilaman. Siz menga ko'rsatib bering. Siz birinchi ko'rsatib berishingiz kerak. Keyin siz qonun bo'yicha yozishingiz kerak. Siz meni noto'g'ri hozir murojaat qilyapsiz menga nisbatan. Siz menga ko'rsatib bermayapsiz. Qayerga tushdim? Radarda ko'rsatib berishingizga 100% majbursiz. Majbursiz. Majbursiz siz. Qonuniy to'xtadim men sizga. Qonuniy to'xtadim. Qonuniy tanishtirdim, lekin siz menga qonunni radarga tushganligimni ko'rsatib berishingiz kerak. Opani tushirmayman. Men siz o'zimni mashinamda o'rmi? Siz menga mana bu yerda taqdim qilishingiz kerak o'sha narsani. Tushganligim haqida dokazatsiyani ko'rsatib berishingiz kerak. Olib borib, mana mashina o'tyapti hozir. PSF nimaligini bilmadim-u. Strechni qo'yib qo'ygan boshlarini mana qaranglar. Gulistondan ko'rdinglar. Gulnora Karimovaning poddeshka qiladigan va Gulnora Karimovaga noto'g'ri fikr bildiradigan insonlar bu hafta yuzasidan eng global mavzulardan biri bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yaqindagina Yulduz Usmonova Gulnora Karimovani o'g'ri deb atab chiqqan edi. Afsuslar bo'lsinki, ozgina muddatlardan so'ng esa Yulduz Usmonova o'z Instagram sahifasidan videoni olib tashladi. Albatta, har bir insonning xayoliga bir narsa keladiki, bu inson kechirim so'radimi yoki deb bo'lmasam boshqa bir qandaydir ko'rinmas tajovuzlar bo'ldimi? Asosiy bu bizga qorong'u, lekin bu videoni olib tashlaganiga biz undan uzr so'radi va hurmat cheksizligini ifodaladi deb o'ylab qolamiz. Balkim Gulnora Karimova qizining Imona Karimovaning yozgan Instagram tarmog'ida qoldirgan o'z izohlari ta'sir qilib ketgandir. Albatta, bu bizga qorong'u azizlar. Va bizda keyingi video blok, hozirda to'ylarimizda an'analarga kirayotgan holatlarni juda ham ko'p kuzatganmiz, ayniqsa to'ydagi sharmandalar, har xil kuydagi o'yinlar, har xil tuslagi yigitlarimizga ham qizlarimizga ham mos kelmaydigan bir zamonaviy o'yinlar rejalashtirayotgan ayollarni, erkaklarni juda ham ko'p ko'rdik, lekin aynan chimildiq videosini hech qachon ko'rmagan bo'lsak kerak. Lekin bu chimildiqdagi an'analarni video syomka qilib olish, tarqatish ham bir gunoh hisoblanadi. Albatta, lekin bu millatimizga to'g'ri kelmaydigan va an'analarimizga yarashmaydigan bu videoni bekorga sizlarga taqdim qilmayapmizki, bu videodan ko'rib kerakli insonlar o'ziga kerakli bo'lgan saboqlarni chiqarib olsin degan umidda. Qanday balani aytdinglar balani? Ina. Albatta, tanamiz, oyoq qo'limiz, butun boshli harakatimiz bizning sog'lig'imizga juda bog'liqligini hammamiz yaxshi bilamiz. Aynan shu sog'liq borasida misol kasal bo'lamizmi yoki betob bo'lib qolamizmi? To'g'ri, gripp yoki ozgina miqdorda betob bo'lib qolsak, uni qanaqadir dori vositalari bilan yenga olishimiz mumkin, lekin ozgina yomonroq yoki salbiy jihatdan kasal bo'ladigan bo'lsak, albatta shpris, ya'ni o'sha bizning tanamizga yuboruvchi vositadan foydalanamiz. Misol dorilarni o'sha tanamizga yuboruvchi bir uskuna deb faraz qilsak ham bo'ladi. Lekin aynan bunday shprislarni, xalq tili bilan aytganda shprislarni bizning sog'lig'imizga qanchalik foydasi borligini ham bilamiz. Lekin bu shprislarda, agar hozirgi videolar tasvirlangan holatda shprislardan biz foydalansak, ertaga bizning hayotimizga kim javob bera oladi azizlar? Bu videoni ko'ringlar va ehtiyotkorlik ogohlik talabi deb qabul etinglar. Shprits. Ishlab chiqarish joyi: Andijon shahar, Toshkent ko'chasi. Ochilmagan shprits. Endi shprits ochilmayapti. Ignasi zang bosgan. Zanglagan igna. Bu ignani zangini mana ko'ryapsizlar. Hozir ochilgan igna. Ko'ryapsizlar mana. Hech
shunaqa standartlarga javob bermaydigan holat. Bu xalqimiz o'ldirishga yo'naltirilgan harakatga o'xshaydi. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Azizlar, albatta kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa bizning kanalimizda yangi proyektlar boshlanadi. Shuning yuzasidan ham biz o'z yo'nalishlarimizni hozircha shoshilinch xabarlar va videolarni qo'shgan holatda sizlarga havola etib bormoqdamiz. Chunki bizda yangi proyekt loyihasi ketmoqda. Uni albatta montaj ishlarini bitirib bo'lganimizdan so'nggina sizlarga havola etamiz. Beka TV'dan uzoqlashmanglar, chunki bizda yangi loyiha, yangi holat, yangi ko'rinish va sizlarni hayajonga va yuraklaringizni esa zavq va shavqqa to'ldiradigan videolar hali oldinda. Albatta ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, sog' salomat bo'linglar.